Yo do'stlar, siz eng mashhur Real MMA kanaldasiz. Bu kanalda so'nggi MMA va boks yangiliklari birinchilardan bo'lib sizlarga uzatilinadi. Obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Biz boshladik. Gold Shahzod Uzoqovning sudi bo'lib o'tdi va unga 3 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi berildi. O'zbekistonlik taniqli MMA jangchisi Shahzod Uzoqovga nisbatan prokuror kiritgan protest qanoatlantirildi va unga 3 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. MMAchining qamoqda saqlangan kunlari va uyda o'tagan jazosi chegarilib, 3 yil 13 kunga keltirildi. Tegishli ma'lumotni Uzoqovning akasi va advokati ham tasdiqladi. Sudga kirib ketamiz. Nima bo'lishidan qat'iy nazar adminim qo'yadi. Aytuvdimki, 3 marta hayotimga qattiq sinov kelgan deb yutqazgan vaqt. Musobaqalar bu mol dunyo, Instagram puli qiziqmasda, odamning ozodligi bo'lmasa, farzandlarning ham bo'lmasa. Nima bo'lishidan qat'iy nazar men sizlarni yaxshi ko'raman. Sizlar meni padishga qilib keldinglar shu kungacha. 5 yil yotib inshaalloh kelgan joydan boshlab ketdikmi? Yana 2 yildan keyin chiqib ham kelgan joydan boshlab ketamiz. Sizlarni yaxshi ko'raman va sizlarni har doim paddishkalaringizni sezib turaman. Sizlarni o'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Farzandlarimni ham inshaalloh Alloh rizqini beradi. Oilamni hammasini Alloh rizqini beradi. Agar kimgadir noto'g'ri gapirib qo'ygan bo'lsam, kimdir ko'nglini og'ritib qo'ygan bo'lsam, kimdir ko'nglini ochiq chiqolmagan bo'lsam, musobaqaga meni kechiring. Inshaalloh bu hayot sinovlari, hayotda musobaqalarga gilamni yutqazmaslik kerak. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, men O'zbekistonga kelganman, O'zbekistonni yaxshi ko'rib, O'zbekiston mamlakat sinovlar, Alloh bunaqa sinovlar berayotgan bo'lsa, inshaalloh qador yozilgan, inshaalloh bismillah deb o'tib ketamiz. Sizlarni hammalaringizni yaxshi ko'raman. Sizlar bilan har doim yuraklaringizda gold bo'ladi va gold yashaydi. Assalomu alaykum o'rtoqlar. Gold, ya'ni Shahzod Uzoqovning sudidan chiqdik. Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan kiritilgan protest kassatsiya sudlov hay'ati tomonidan to'liq qo'llab-quvvatlandi va Shahzod Uzoqovga 3 yil 6 oy muddatga qamoq, ya'ni ozodlikdan mahrum qilish jazosi berildi. O'rtoqlar, ushbu holatda 4 nafar advokatlar tomonidan berilgan fikrlar, kiritilgan vajlar to'liq inobatga olinmadi. Aksincha faqatgina prokuratura tomonidan protestda kiritilgan fikrlar inobatga olindi va adolatsiz qaror qabul qilindi deb o'ylaymiz. Kurashda davom etamiz. O'zi bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Jinoyat bo'yicha jazo qo'llashdan maqsad faqatgina shaxsga qamab yuborish yoki qanaqadir og'irroq jazo berish emas. Bu bo'yicha qoidalarimizda ham ko'rsatib o'tilgan. Shaxsni axloqan tuzatish mumkin bo'ladigan bo'lsa, unga yengilroq jazolar berish ham mumkin, ko'rsatib qo'yilgan bu narsalar. O'shaning uchun bitta narsa esimga keladi. O'sha gap, ya'ni adolat faqatgina ayollarning ismi ekanligi yana bir guvohi bo'ldik desak bo'ladi. O'rtoqlar, biz kurashda davom etamiz, kuzatib boringlar. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun 2026-yil 17-mart kuni Gold, ya'ni Shahzod Uzoqovning ishi yakunlandi. Sud tomonidan Goldga nisbatan prokuratura tomonidan kiritilgan kassatsiya protesti to'liq qanoatlantirildi. Ya'ni unga nisbatan ozodlikni cheklash jazosi ozodlikdan mahrum qilish jazosiga almashtirildi. Ya'ni unga 3 yil 13 kun muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Afsuski sud adolatli o'tmadi. Biz tomonidan, ya'ni biz advokatlar tomonidan kiritilgan qator vajlar umuman inobatga olinmadi. Shu protestda nima yozilgan bo'lsa, xuddi shunday tartibda hukmni chiqardi. Nasib bo'lsa kurashda davom etamiz. To'xtab qolmaymiz.